Talablar gibi non. Bugün videolarımız Surxondaryo viloyati Sariosiyodan Aquasafe'dan akvaromlar bilan narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Kimda-kim uyda ustalika qilmoqchi bo'lsangiz, videorolik davomida albatta ko'rib o'tamiz. Barchaga yangilik salom. Sizlar bilan Surxon media kanali. Bugungi videolarimiz ko'rib tursizlar akvaromlardan bo'ladi. Akvasorigomlarimiz bor. Uyda, xonadonga kimda-kim akva o'rnatmoqchi bo'lsa, ustalika qilmoqchi bo'lsa, adres Surxondaryo viloyati Sariosiyodan Ana shuda Aquasafe'dan qisqaroq ma'lumot qilib, video qilib, akvani narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kimda-kim xonadonga akva eshigi yoki akva rom qo'ymoqchi bo'lsa, bemalol bog'lanasizlar, uylaringizga olib borib, dastavka qilib, o'rnatib, ustanovka qilib beradi. Akaning ismlari nima edi aka? Mansur akamiz Surxondaryo viloyati Sariosiyo sentrida, ya'ni hokimiyatdan o'tgandan keyin Shukrona restoranining to'g'risida, mana bu tarafda esa hokimiyatdan kelishga Sariosiyoga kelishda yo'l bor. Shu yo'lni bo'yida mana shu yerda Aquasafe bor. Mansur akamiz akvaromlar yasaydi, ya'ni akvarom, akva eshiklar. Shulardan qisqacharoq ma'lumot qilib o'tamiz. Narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Kimda-kim uyda, xonadoniga, uydagi banyada, masalan, kuxnaga, gazxonada akva eshigi yoki romlar yasash uchun zakaz berishingiz mumkin. Bemalol yasab, olib o'rnatib, dast qilib beradi. Dastavkalari bezplatni. Xo'p, aka, mana bu Aqua Alves, yana buni turlari bor, ha? 2-3 xil turlari bor. Shularni yasaysiz, olib borib stavka qilib berasiz. Mana bu turdagi nima? Bular ranglarmi, aka? Bular alikabonlar, ha? Unda material ranglari. Alikabon material ranglari. Ya'ni alikabondan nima yasaladi endi? Alikabon karnizlarni obshikasi. Ha, karnizlarni obshikasi alikabondan yasamoqchi bo'lsangiz, ranglari bor. Endi bir necha tur ranglari bor. Shu rangni tanlaysiz, shunaqa yasa beradi. Bu tarafda orqada obshikan Alves dedingiz, nima dedingiz, aka? Alisiz akva eshik romlari hamda akva. Buni aka, akvani necha xil turi bor? 3-4 xil turi bor, ko'pmi? 3 xil turi bor. Alyuminiy, plastikli i termo. Alyuminiy, plastikli i termo dedingizmi? Termo, ha. Termo degani 3 xil turi bor ekan. Endi qo'ldan kelgancha ma'lumot qilib tushuntirib o'tamiz. Videoni kamchiliklar bo'lsa oldindan o'zingizga so'rab qolamiz. Misol uchun mana bu yerda anaka eshikni yasab qo'yibdi akamiz akva eshiklari. Misol uchun bu banyaga ekan, terasi ochiladi. Sochi teradi, yana derazacha qo'yilgan. Buni razmeri aka 80 ga necha? 210. 80 ga 210. Mana ruchkalari bir tarafda qulsanadi, ichkarida orqa tarafda zamogi bor. Mana bu esa banyaga qo'yilgan sababi tevasi forchkasini ochib qo'yasiz. Ya'ni havo-pavolar almashib ketishi mumkin. 80 ga 210 razmer. Aka, bir xil so'rash mumkin. Misol uchun mana shu akva rom 80 ga 210 ekan. Palon kvadrat misol uchun 1.5 1.7 kvadrat qanchadir bo'lishi mumkin. Narx necha bo'l? Kvadratga o'ynaydimi yoki razmergami deydi. Misol uchun kvadrat necha pulda mana shu akvani yasab qo'yasiz? Shokoladni misol uchun mebelni svetdan. Mana shuni hozir turishi 1.250 bo'lsa. 1.250 bo'lsa mana shuni turishi, ha? Teva forchka. Endi buni oynalar hammasi bor, borib qo'ygandan keyin stolga qilib qo'yiladi-da. Qo'yib berishlar hammasi, olib borishlar bepulmi? Dastavka. Razmer olish, olib borib o'rnatish bepulmi? Razmer olishi, olib borib qo'yib o'rnatib, oynalarni qo'yib berish ichida hammasi 1.250 mi? 250 mi to'g'ri keladi. Forchkasi ichida bor. Forchkasi ichida 1.250 mi? Agar forchkasi bo'lmasa, sal arzonroq bo'ladi. Endi misol uchun kimningdir uyiga 1 metrlik keladi, 1ga 2 metrlik, misol uchun 1.20 ga 2.30 keladi. Razmeriga qarab, kvadratiga qarab hisob kitob qilinadi. Misol uchun mana banyani kim aka bu? Banyaga. Banyaga mana necha aka bu razmerlari? 35 ga 55 sm. 35 ga 55 sm maydagina derazacha forchka. Misol uchun shuningiz necha pul bo'lgan aka, misol uchun mana akvada? Shu aka 300 ming bo'lgan hozir. Shu 300 ming sim bo'lgan. Endi razmeriga qarab, misol uchun buni aka qimmat nimasi, ha? Akvani. Qimmat variant. Arzon variantiga ham bor, ha, bularni. Oq bo'ladi. Bunga nisbatan 100 ming so'm kvadrat metrga eshigi farq qiladi. Arzon. Mana bu oq bo'lsa, mana unga nisbatan 100 ming so'm ranza qiladi. Ya'ni misol uchun oqini mebeli oq bo'lgandan keyin narx ozroq arzon bo'lar ekan. Mana bu tarafda romkalarni ichlari, ha, bu kattasi chiqarib turibdi. Plastikli romka. Bu plastikli romka. Buni narxi qancha aka bularni? Derazasi 1 million, derazasi 800 ming so'm, eshigi 1.450 ming. Ya'ni derazasi 800 ming so'mmi? 800 ming. Kvadrati 800 ming so'm, eshigi qancha aka? 1.450. 1.450 ming so'm. Nimaga eshigi qimmat, derazasi arzon degan savol tug'ilishi mumkin. Shuni ham tushuntirib o'tsak. Buni derazasiga nisbatan eshigini profillari juda baquvvat. Baquvvat. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Xo'p, buni girdiga aka nima bo'ladi? Polni manaqa temiri bor dedingiz, nima dedingiz? Mexanizm. Ya'ni ikki taraflama. Rossiyada yurganlar biladi, endi Rossiyadami, Koreyadami, O'zbekistondami, qayerda bo'lsa ham, misol uchun yonga ham ochiladi, misol uchun bu tarafga tevasi ham bunday ochilib, ochilish darajasiga ega bo'ladi. Misol uchun Rossiyada
Kub oynalar şunaka. Mana bu romkalarda katta içkarızda turibdi. Mana bu tashqarda yasab nusxa qilib qo'yibdilar. Ko'rsatyapman. Xo'p, ichkariga kiramiz. Skeletda eshik romkalarda bo'lib, montajga, ya'ni xonadonga olib ketgan. Shu sabablarga hozir bu yerdan qisqaro video qilamiz. Uskunalar, apparatlar bor. Mana bu yerda payatkaga uskunalar bor. Mana bu yerda katta misol uchun do'konlarga kerak bo'lgan razmerlar, misol uchun 4 metrga, 2,5 metr, 3 metr, misol uchun mana bu yerda 6 metr, maka uzunligi nechi metr uni? 5,55 santimetr. 1,70 maka? Bu nimaga do'konlarga-da? Kvartiraga, balkonga. Uhu, kvartira ham balkon shuncha katta bo'lsa, vashi dahshat-ku. Misol uchun aka, mana bu ancha pul bo'lsa kerak-a? Shu hozir 8 million bo'lganda aka. Mana shuni o'zi 3 ta ochiladigani bilan 2 qavat oyna 8 million so'm. 2 qavatlik oyna 3 ta ochiladigani bilan 8 million so'm olbor o'rnatib, oynalari bilan hamma 8 million so'm. Misol uchun buni 5,55 dediz-a? 5,55 ga 1,70 balandligi ekan. Misol uchun boya tashqari ko'rsatgan mayda ko'zcha mana shuniki yonga ochiladi, teva qismi ochiladi. Shunaqa-da? Xuddi shunday. Misol uchun bu nima qanaqa alibismi nimada aka? Bu alisis. Alisis mana yozilgan. Romlar, plastik. Alisis plastik romlar. Aka bularda ham farqi bor, qalinligiga. Misol uchun mana akva bor. Buni narxi nechi pul kvadrat, buni kvadrati nechi pul? Aka plastik ikkovining narxi bir xil deyarli. Plastikning ikkovining narxi bir xil, ha? Aha. Akva alisis narxlari bir xil. Qancha kvadrati? Buni derazasining kvadrat metri 800 ming so'm. Eshigining narxi 1 million 450 ming. Mana buni misol uchun derazasi 850 ming so'm, eshigi 1 million 450 ming. Bu 8 ming so'm ekan, misol uchun 8 ming 850 ming bor ekan. Misol uchun mana arzonchas, mana bu tarafda mana materiallar bor, mana shundan yasaydi akamiz uskunalarga. Kimda kim xonadoniga akva o'rnatmoqchi bo'lsa, alibesmi, akvami, misol uchun qimmatidanmi, arzondan o'rnatmoqchi bo'lsangiz, ekranda akamiz telefon raqamini qoldiraman, bog'lanasiz. Aka, mana bu nima, bunday qalingina ekan? Eshik materiali. Eshikdi material, ha? Buni ham kvadratda 1 million 450 ming so'm, mana aka. Buni ham razmeri bor-da, to'g'rimi aka? Ha, bu hozir eshik uchun spesial tayyorlangan bu. Ichida metallari bo'ladi, hozir metallarini ko'rsatib o'tamiz. Ichi oldi to'lda metall. Ha, bu ichiga aytgan kiratgan nimalari bor, alyuminlari. Mana bu aka, bu payat qilayotganmi, mana shuni 90 gradusga qo'yiladimi bular? Shu mana shunday. Shu orqali biz plastik eshik derazalarni plastik eshik derazalarni bunday qo'yib, yonma-yon qo'yib, 90 gradusga qo'yib, payatlab, ya'ni uskuna shunaqa apparat. Bu apparat ham ancha pul turadi. Azizlarim, sexdan qo'llangancha video qilyapmiz. Mana bu yerda akvalarni kusoklaridan olib taxlab qo'yibmiz sizlarga tushuntirib o'tish uchun. Misol uchun mana 4-5 ta kusok bor. Xo'p, mana bu akva. Xo'p. Aka, buni kvadrat shu 850 ya? Bu alyuminiy. Alyuminiy. 650 eshigi 650 ming so'm. Aha. Derazasi 550 ming so'm. Mana buni akvani alyuminiyda eshigi 650 ming so'm kvadrati, derazasi esa 550 ming so'm. 100 ming so'm farq. Xo'p, 100 ming so'm qaysinda farq qiladi? Oqiga nisbatan mebel esa farq qiladi. 100 ming so'm qimmat, ha? Qimmatroq. A, misol uchun oqidan qilsak-chi, mana bundan ishonsin akvani, bular 100 ming so'm arzon, ha? Kvadratiga ham. Eshigi 550 ming so'm, derazasi 450 ming so'm bo'ladi. Ha, buni oqini eshigi 550 ming so'm, derazasi 450 ming so'm. Bunga qaraganda 100 ming so'm farqi bor. Endi kimdir kistasi ko'tarsa qimmatroqdan, kimdir kistasi ko'tarmasa, sal pul kamroq bo'lsa, arzondan qo'yish ham mumkin. Yog'ochga qaraganda hozir akvalar juda rivojlangan. Misol uchun yaxshi, yomg'irga ham chidamli. Shu sabablarga hamma joy akva ham uyni vidini ochadi, ham chiroyliga ahamiyat ega beradi. Xo'p, aka, mana bular boyagidan, boya tanishtirganmiz. Eshikdik, ha? Buni aytib o'tdingiz-a narxini. Misol uchun bu derazaga qo'yishi bo'lmaydi, faqat eshiklarga. Faqat eshik uchun mo'ljallangan. Eshiklarga chiroyli turadi. Kvadrat nechi pul, endi bir qaytarib o'raylik buni? 1 million 450 ming so'm aka eshigi. 1 million 450 ming so'm eshigi. Derazasi 800 ming so'm. Derazaniki mana bu kusokcha 850 ming so'm. Derazaniki anaqa turadi, bular utikda bo'ladi-a? Utiklar. Misol uchun qimmatroqni qo'yaman deganlar bo'lsa, bundan ham qimmatroq mana aka 850 ming so'm derazasi. Xo'p, bu esa eshigini kusogi. Xo'p, mana bu kvadrat bo'yi aytib o'tdik-a. Ha, bu oqi bo'l, mana bu nisbatan oqi, derazasi 450 ming so'm, eshigi 550 ming so'm. Ha, buni eshigi 550 ming so'm, derazasi 450 ming so'm ekan. Mana bu kusog nimaniki aka? Bu aka svet. Bu bunga nisbatan tyomliroq svet. Ha, bu tyomliroq, ya'ni svet. Buni narxi bir xilmi? Bir xil, narxi. Ha, narxi bir xil, prosta buni rangi, mana bu buni rangi boshqachaligi uchun. Mana aka, a'zolarimiz Surxondaryo viloyati Sarasa hokimiyatidan o'tgandan keyin Shukrona restoran to'g'risida, Grazot to'g'risida
akamız akvasiyah açganlar. Kimde kim uyda akvarom eşiklerini ornatmakçı bulsanız, zakat vermakçı bulsanız, bitti telefon klasız, numar ekranda yazıp olduraman. Bu arada akamız razmerde oladı. Razmerde olup eşikrom kalardı yasaydı. Ol bar ornatı sonuki kılı beri. Albatta geliştirgen hollarda. Misal üçün juda ko'p rasmiy yurganlar uy quryapti, imorat quryapti. Akvarom qo'yaman. Misol uchun akva eshiklaridan qo'yaman. Zamonaviy qilmoqchiman. Yevro stilda uylarni remont qilaman. Yevrocha yangi eshik ramkalar qo'yaman degan aka, uka, opa singillarimiz uchun akva narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. 450 mingdan 550 ming, misol 850 ming sim, eshigi 1250 ming sim materialiga qarab akvaromlar, eshiklar o'rnatib beradi yasab. Aka mana bu yerda yasab ham qo'yibdi, mana shunday qilib yasab. Bu yerda hozir juda ko'p ko'p edi. Kecha akamiz o'zlari yo'q ekan, shogirdlari borligi uchun bugun shogirdlar hammasini montaj, ya'ni xonadonlarga montaj qilishga olib ketgan. Borini qo'ldan kelgancha videoga olishlarga taqdim etamiz. Videoni kamchiliklar bo'lsa oldindan so'rab qolamiz. Surxondaryo viloyati Sariso hokimiyati to'g'risida o'tgandan keyin Shukrona restorani to'g'risida akva sex bor. Mana bu taraf yo'lda ham ko'rsatsizlarda Grav zavod to'g'rida, bu tarafda Uzunda ketadi, bu tarafda Sarasada ketadi. Shu joyda akva sexlari bor akamizni, mana akva sexdan ko'rsa. Kimda kim akvarom eshiklar yasashmoqchi bo'lsa, bemalol zakaz berishingiz mumkin. Ham bu nima edi aka mana bu? Alikabon. Alikabon. Misol uchun Afshikaga alikabon qilmoqchi bo'lsangiz ham buni ham qilamiz, ha? Beramiz. Ha, buni alikabon narxlarini tanishtirmadik lekin. Qanday bo'ladi aytganda? Aka, buni oq sveti 220 ming bo'lyapti kvadrat metri. Ha, nimani ko'rsatadi? Karnizmi, mana oq sveti kvadrati 220 ming so'm ekan. Bu svetlar aka farqi bormi deyman? Svetlarda farqi bor. Misol uchun mana bu aka til rang qanaqa edi? Buni rangi kvadrati har xil emas. Bularning narxi qimmatroq bo'ladi. Bularning narxi qimmatroq bilan oqqa nisbatan. Mana arzonlarimiz. Akvarom, eshik, romka, misol uchun karnizga, misol uchun alikabondan foydalanmoqchi bo'lsangiz, uyingizga qilmoqchi bo'lsangiz, ekranda akamiz nomerini qoldiraman. Bog'lanasizlar, kelishtirib, albatta akvarom eshiklarini qilib beradi. Adres Surxondaryo viloyati Sariosiyo. Xayr, sog' bo'linglar. Videomizni yoqqan bo'lsa, albatta bitta like bosib, palchiq ishlatmanglar. Videoni kamchiliklar bo'lsa, oldindan zarf so'rab qolamiz.